Amerika harbiy havo kuchlarining o'nlab yillarga mo'ljallangan asosini tashkil etuvchi bu samolyot har qanday potensial raqibga tajovuzning xavf va xarajatlari har qanday tasavvur qilingan foydadan ancha og'ir ekanligini yana bir bor tushuntirmoqda. Yadro qurollari bilan jihozlangan bu futuristik ko'rinmas samolyot osmondagi mutlaq hukmronlikni ta'minlash uchun yuzlab milliardlar dollar sarflanishini anglatadi. Yaqinda eng zamonaviy Amerika strategik bombardimonchisi B-21 Raider o'zining birinchi sinov parvozini amalga oshirdi. Bu esa havoda ham, yerda ham o'yin qoidalarini o'zgartirish qobiliyatiga ega bo'lgan bu muhandislik mo'jizasi bilan yaqindan tanishish vaqti kelganini bildiradi. Joriy yilning 10-noyabr kuni Kaliforniyada eng zamonaviy Amerika bombardimonchisi B-21 Raider o'zining birinchi sinov parvozini amalga oshirdi. Samolyotning ishlab chiqaruvchisi Amerika kompaniyasi Northrop Grumman bo'lib, ular B-21 Raiderni 6-chi avlod samolyotlari qatoriga kiritishadi va uni AQSh aviatsiyasining kelajak asosi deb atashadi. Yangi uchuvchi mashinaning nomi 2-chi jahon urushi davrida Amerika Raider ishtirokchilariga hurmat ramzidir. O'sha paytda Pearl Harbordagi og'ir mag'lubiyatdan 4 oy o'tgach, podpolkovnik Jim Duritti boshchiligidagi AQSh armiyasining 16-ta bombardimonchisi Tinch okeanidagi aviatashuvchidan ko'tarilib, Tokioga javob zarbasini bergan edi. Jimmy Doolittle raiderlari jasorati butun bir avlod Amerika aviatorlariga ilhom berdi va Amerika harbiy havo qudratining keyingi bobini ularning sharafiga atash juda o'rinlidir. Samolyot konstruksiyasida birinchi navbatda e'tibor qaratish kerak bo'lgan narsa uning shakli. B-21 odatiy tushunchadagi samolyotga umuman o'xshamaydi. Bu temir qushcha ko'proq yerga tasodifan tushib qolgan NLO ga o'xshaydi. Buning sababi uchuvchi qanot deb nomlangan konstruksiyasidir. Bu ishlanma quyma shakli va bo'sh qismining yo'qligi tufayli shunday nom olgan. Bundan tashqari yangi bombardimonchi maxsus havo kemalarini loyihalash texnologiyasi Stealth texnologiyasi qoidalariga binoan qurilgan. Bu texnologiya qiya burchakli konstruksiyalardan foydalanib, vertikal yuzalardan voz kechish orqali radarlardan yashirinish va radiolokatsion to'lqinlarining juda kuchsiz aks etishini ta'minlaydi. Raiderning xususiyatlari haqida ma'lumot olishimiz uchun uning o'tmishdoshi bo'lgan B-2 Spirit bombardimonchisini o'rganishimiz kerak. Bu samolyot Kosovo, Iroq, Afg'oniston va Liviyada bo'lgan bir nechta harbiy mojarolarda o'zini muvaffaqiyatli ko'rsatdi. Sinovlar shuni ko'rsatadiki, B-2 bombardimonchisi 1000 km/soat tezlikda 15000 km masofani bosib o'ta oladi. U korpusning markaziy qismida chuqur joylashgan 4 ta turboreaktiv dvigateli bilan jihozlangan. Uchish balandligi 15 km, uzunligi esa 21 metr, bo'sh samolyotning og'irligi 56700 kg, yoqilg'i massasi esa deyarli 75 tonna bo'lib, bu samolyotga uzoq masofalarni bosib o'tish imkonini beradi. Maksimal yuki modernizatsiyaga qarab 22 mingdan 27 ming kg. Bombardimonchi ekipaji 2 kishidan iborat. Faqat 80 ta amerikalik uchuvchilar elitasi bu bombardimonchini boshqarish ruxsatiga ega deb hisoblanadi. Amerika ommaviy axborot vositalari boshqa qiziqarli tafsilotlarni ham ma'lum qilmoqda. Masalan, B-2 5 million dollarlik qiymatidagi maxsus konditsionerli angarida saqlanadi. Ichkaridagi ma'lum harorat bombardimonchining noyob qoplamasini saqlash uchun zarur. Yangi B-21 o'zining o'tmishdoshining qaysi ko'rsatkichlarini qay darajada oshirishi noma'lum, biroq ba'zi ma'lumotlar asta-sekin oshkor bo'lmoqda. Masalan, Pentagon rahbari Raiderning uchish masofasi oshishini va narxi pasayishini ta'kidladi. B-2 taxminan 1 milliard dollarga tushgan. O'z navbatida Northrop Grumman kompaniyasi xodimlari samolyot qoplamasining o'zgarishi haqida ma'lumot berishdi. Bu esa haroratga bog'liqlikdan xalos bo'lish imkonini beradi. Shuningdek, Raiderning ichki qismidagi tanib bo'lmaslik xususiyati haqida aytib o'tishdi. Bu radioelektronikaning takomillashganligini, kuchli radar stansiyalarini, dushman radarlarini tahlil qilish va bostirishning kuchli tizimlarini, ya'ni radioelektron kurash stansiyalarini nazarda tutadi. Bundan tashqari, samolyotning o'zini tashxislash uchun juda jiddiy kompleks mavjud. Chunki samolyotlardan biri shunchaki seniorlardan birida suv muzlashi tufayli qulab tushgan. Shu sababli bu samolyotning o'zini tashxislashiga alohida e'tibor qaratiladi. Shu bilan videoni yakunlaymiz. Izohlarda qaysi qurollar haqida batafsil bilishni istashingizni albatta yozib qoldiring. Shuningdek, ushbu videoga like bosing va yangi chiqishlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling.